Assalomu alaykum, qo'yishqozlar, chorvashqozlar, akalar, qo'chqor zo'rlaridan, toza rashanlardan emlashga, gavdasi baquvvatlari kelgan. Videoga bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa kanalni rivoji uchun yaxshi qo'ylar, yaxshi qo'zilar kelganda kitob o'tkazib yubormaysiz. Xudo xohlasa zo'rlari kelgan, obuna bo'lib shuni aloqaga chiqasiz, narxini ham bomba qilamiz. Qo'ylar ko'rsatamiz. Hoji aka, sizga bundan ham kattasini topa olmadim degan video bugun yonadi akalar. Mana haqiqiy arashan zo'rlaridan, afg'onga chachishlaridan, haqiqiy udorlaridan, suyagi o'ta qo'pol, ayiq bilan kurashib yurganlari kelgan akalar. Videoga laykni bosasiz, xudo xohlasa videoni boshida kommentariyani yozib qo'yasiz, xudo xohlasa akalar. Mana Qirg'iziston Talasdan zo'rlar yetib kelgan, xudo xohlasa olib maza qilib yemlaydigan yiriklari kelgan akalar. Mana haqiqiy udorlarim qo'ydi, qarang suyagini maza qilib yemlash akalar kelgan zo'rlar. Soni 13 bo'lsa akalar. Hali qo'zi 12-13 oylik atrofida, hali tishini yorgan yo'q bular. Xudo xohlasa yorishga yaqin, lekin mana suyaklari zo'r, yuzlarini qarang bularni, haqiqiy olib maza qilib yuboradigan joy akalar. Zo'rini boqing, maza qiling. 50 ta, 20 ta bo'lmasa ham 15 ta, 10 ta qilib zo'rini boqing. Qo'ylar haqiqiy akalar, 200 kiloni uradigan zo'rlar, gavdalari, orqa kelishganlik, yuzlari tiniqligi, quloqlari uzunligi, hamma tomonlama xudo xohlasa akalar talabga javob beradigan zo'rlari kelgan akalar. Mana любой bittasini ushlab shunday ko'rsatsa, maza qilib o'zini отдельно video qiladigan bo'lsa, aka mana $700, $800 desa bo'laveradigan qo'chqorlar unaqa emas. Mana shuni ushlaylikda, mana kichikroq ushlagin. Mana akalar, qo'chqorni qarang. Tekisligini qarang buni, mana orqa oyoq kengliklari, dumba разрез lari, yuz yori yarashaligi mana. Mana akalar, oq yuz, maza qilib boqing, xudo xohlasa bundan kuchlilarni hammasi tiniq tiniqlari kelgan. Videoga laykni bosib qo'yasiz akalar. Olaman deb yurgan aka ukalarga mana sariq arashanlardan, zo'rlaridan kelgan. Сразу aloqa chiqasiz. Narxi ham unaqa o 7 million, 6,5 million narxi ham yo'q. 6 million so'mdan 100 ming so'mdan xayri ham bor, yetkazib beramiz. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha xudo xohlasa доставка si mutlaqo бесплатно yetib boradi akalar. Qo'chqordan haqiqiy zo'rlari kelgan. Aloqa chiqasiz, xudo xohlasa ish bitdi deb hisoblayverasiz akalar. 5 million 900 ming so'mdan bir joyga tanlab olishi 6 million 100 ming so'mdan to'g'ri keladi. Ikkita to'rtta olaman degan odamga akalar aloqa chiqasiz, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Polvonligini qarang bularni.